Assalomu alaykum obunachilar. Mana nihoyat yana Nestvan. Nestvanni park tarafdan ko'rinishi. Mana Nestvanni shundoq tagidamiz hozir. Mana yonidagi bino ham shiddat bilan quruvchilar juda qattiq ketyapti, bu yerda qattiq ishlayapti. Bitta shovqin bu yerda. Hop, bu Nestvanda park tarafiga qarab kirishdi. 3-chi bino bo'lmoqda bu bino. Mana qolgan binolar, ham ancha bitib qolgan. Bir xil kommentariyada yozishlaricha, ha, sekin ishlashyapti, sekin bizyapti, qurilishi juda sekin deb. Yo'q, qurilish yaxshi. Jarayoni, qurilishi yomon emas. Endi tez-tez qilib, tez-tez bitiramiz deb. Undan keyin har xil xatolar, har xil o'ziga yarasha xususiyatlari uchiyu ancha yilga yetib bormasdan, ancha yilga emas, oyga ham yetib bormasdan ko'rinishlar yomon bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun mana sekin qilsa ham, puxta qilib, baquvvat qilib, yaxshilab qurgan yaxshi. Endi bu yerga ancha pul ketmoqda. Shuning uchun Murod Nazarov ham o'ylashib, yetti o'lchab bir kesib qiladi. Bu oddiy bir kichkina joy qurilayotgani yo'q, katta joy qurilyapti. Mana yo'l yuziga chiqib, yo'l yuzidan ko'rinishi bu Nestvanni. Fasad qismi qazdir etajga borganda rangi o'zgarib, oq rangdan bo'lib boshqacha bo'lib ko'tarilmoqda. Mana bu hozir konservatoriya tarafdan shunda tegidan ofisin tegida turibmiz. Shu yerdan ko'rinishi Nestvanni. Nestvanni ro'parasida ofis, foto ofisni ro'parasida turibmiz. Mana bu hozir chorraha, Humo Arena to'rimizda turmoqda. Bu binosi kichkina bino. Ikkinchi Nestvanni ikkinchi binosi. Mana uzoqdan yana olishga harakat qilmoqdaman. Ha, bu to'r yo'limiz. Loy ko'chasiga qarab chiqib ketishi yo'q. To'g'ri ketilsa, to'g'rida yana chorraha keladi. Chorrahadan to'g'riga Abay ko'chasiga qarab ketish taraf bo'ladi. Mana bugun ko'rib turganingizdek, fasad qismi ancha bitgan, usti qismi oynalar, derazalar, romlar qo'yilgan. Xudo xolasa, marraga yetishga ozgina qolyapti. Mana hozir metroni tagidan olmoqdamiz. Bu metroni nomi adashmasam O'zbekiston edi. Hozir olib tashlanibdi. Bilmadim, keyinchalik bu metro Nestva metrosi bo'ladimi? Toshkent City Park metrosi bo'ladimi? O'zgacha boshqa nomda nomlanishadi. Agar kimda-kim xohlasa, qanaqa nomlanishi takliflari bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiringlar. Mana bu yana bir svejiy video deydi-ku. Bizni ko'p kommentariyada yozishadi. Obunachilar yangi svejiy
Mana sizlarga savol. Svejiy so'zi nima deyiladi? O'zbek tilida. Hali bilganlar shuni kommentariyaga yozib tashlanglar, xudo xolasa qanchalik o'zbekchani bilishni odamlarni bilib olamiz. Ko'plar menga kommentariyada o'zbek tilida gapiring, o'zbek tilida deyishyapti. Shunga svejiy so'zi o'zbek tilida qanday bo'ladi? Shuni yozib qoldiringlar.